o'sish yoshdagi bola mahalliy ko'rilganda onasini yaqinlarini shikoyati bo'yicha o'sha boshidagi sochlarni siyrakligi, nisbatan injiqliq, yurganda oyog'ini ichkariga bosib yurishga shikoyat qilib kelingan. Haqiqatan ham mahalliy klinik ko'rganimizda, yurgizib ko'rib, bolani yechintirib ko'rganimizda, tanasidagi, oyog'idagi muskullarni susish shakllanganligi, yurganda oyog'i tizza bo'g'imlarining ichkariga, oyoq kaftini ichkariga og'ib yurishga xos belgilar bilinib turibdi. Yana qo'shimcha e'tibor beradigan narsa raxitga xos belgilar. Raxitga xos belgilarda bir nechtasi saqlanib, bolada ko'zga tashlanib turibdi. O'sha sochini siyrakligi, tishlari nisbatan chiqishini orqada qolishi, tanasini namlanishi ham bu raxitda o'ziga xos belgisi hisoblanadi. D vitamini yetishmasligini hisobiga bo'layotgan holatlar. Bu yoshdagi bolalarda, ayniqsa mana hozirgi qishki mavsumda quyosh nurining kamligi bolalarga juda salbiy ta'siri ko'proq bo'ladi. Imkon darajasida raxit bo'lishini bolalarda bu yoshda oldini olib, o'sha D vitamini profilaktikasini vaqtida qilib, fiziologik oyoq muskullarini, paylarini shakllantiradigan davo muolajalarni birga olib borsak, fizioterapiya muolajalarini, vitaminlarni, kalsiylarni bersak, xudo xolasa bemorimizda ijobiy natija bo'ladi degan umiddamiz.